بسم الله الرحمن الرحيم. الحديث 26 يقول مالتنش حديث عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: جاء عربي فبال في طائفة المسجد فزجره الناس فنهاهم النبي صلى الله عليه وسلم، فلما قضى بوله أمر النبي صلى الله عليه وسلم بذنوب من ماء فأهريق عليه. أنس بن مالك رواية قلنا ده بر عربي كذب مسجد بر طائفة يعني چيتيجا bavul qildi. Odamlar haligini zajr qildi, ya'ni qaytardi. Zajr degani bir so'kib urishib qattiq qaytarish. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam odamlarni endi qaytardilar. Ya'ni qo'yinglar endi kelardi. Shunda u bavulini tugatgach payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir paqir suvni buyurdilar, unga oqizib yuborildi. Ya'ni o'sha bavulini ustiga. Endi mana odamlar zajr qildi, Rasululloh nahiy qildi deyapti. Arab tilini boyligidan-da bu. Ikkalasi ham qaytaryapti, odamlar ham arobiyni qaytaryapti. Rasululloh ham odamlarni arobiyni qaytarganidan qaytaryapti. Lekin odamlarni qaytarish ohangi jirkish bilan bo'lgandi. Shuni zajr deyiladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamniki esa shunchaki qaytariq bu, ya'ni. Uni nima deyiladi? Nahiy deyiladi. Uni o'sha nahiy deyiladi. G'aribul hadis, hadisdagi mufrodatlar: arobiy kim? Arobiy bi fathil hamza aroblarga nisbat, ya'ni arablarga nisbatan aytiladigan gap. Arablarda ham bodiyada yashaydigan, sukkanul bodiya, ya'ni sahroviy, o'zimiz dashtliklar deydi-yu, ya'ni. Va bu jamga nisbatan shunday keladi, bittaga nisbatan emas, ya'ni arobiy deb shu jamoatga nisbatan aytiladi. Sahroda yashaydiganlar shunaqangi bir qo'pol, bir farosatsizroq bo'ladi odatda, ya'ni. O'zi tursa hadis ham kelgan. Man sakanal badiyata jafa deganlar. Kim sahroda yashaversa qo'pol bo'lib ketadi. Xosatan tuya boqib yuraversa tuya tabiat bo'lib ketadi. Tuya boqib yuraversa tuya tabiat bo'lib ketadi. Qo'pol shunaqangi bir odamga aylanib ketadi. Fi toifatil masjid degan nahiyatil masjid. Masjidni bir chetida shunaqa bavul qildi kelib. Odamlar uni qaytardi. Bir paqir suvni olib kelib buyurdilar mana. Xo'p, dalu al mal'a ma'an. Dalu degani bir paqir to'la suvni dalu deyiladi. Zanub deb aytilmaydi, illa unda suv bo'lsagina zanub deyiladi. Ya'ni agar shu bir paqir to'la suv bo'lsagina nima deyiladi demoqchi? Zanub deyiladi. Ya'ni bo'lmasa nima deyiladi? Dalu deyiladi. Shunchaki ya'ni paqir degani. Suv to'ldirilgan bo'lsa, uni dal nima? Zanub deyiladi. Bu ham endi o'zbekchada paqir ham emas bir bo'lib. Endi arab tilida to'lgani bilan bo'shini o'rtasi hatto farqlanyapti lug'atda. Xo'p, ustiga quyib yuborildi. Fa uhriqo degan lug'at riqo uriqo alayh degandan olingan. Keyin hamza hoga aylantirilib va huriqo bo'lib, keyin yana bitta boshqa hamza ziyoda qilinib uhriqo, ya'ni lug'at tushuntiryapti. Va hu bisukunil ha mabni lil majhul. Ya'ni ustiga suv quyib yuborildi. Hadisning umumiy ma'nosi shuki, arobiylar odati shu qo'pollik, johillik bo'lardi. Ular chunki Alloh rasuliga sollallohu alayhi vasallam nozil qilgan narsalarni ta'limidan uzoq bo'lardi ular. Ya'ni o'sha yuqorida aytganimizdek, ana dashtib yo'bonida yashab, onun tuyasini boqib, ilmdan uzoqlashib ketardi. Shuning uchun Alloh taolo oyatda al-a'robu ashaddu kufron va nifaqon dedi. Eng qattiq kofir, eng qattiq munofiq bo'ladiganlar o'sha arablar bo'ladi odatda degan, ya'ni. Va ajdar, uni illati nima? O'ta qattiq kofir, o'ta qattiq munofiq bo'lib ketishini bilardi. Va ajdar alla ya'lamu hududa ma anzalallohu ala rasuli. Alloh rasuliga nozil qilgan narsalarni, hududlarni bilmaslikka ular chunki yaqin munosibroq deyapti. Ya'ni johil. Bilmaydi Alloh rasulining hududlarini. Shuning uchun ham munofiq kofir bo'lib ketadi. Ana bu eng ochiq yorqin dalilki, ilm olishga imkoniyat bo'lib turib, arobiy bo'lib unaqangi dastur biyobonida yurish uzr bo'lmaydi odamga. Kufrga, nifoqiga. Chunki Alloh taolo mana ularda hozir ajdar alla ya'lamu hududa, alla ya'lamu deb sifatlayapti. Bilmaydi ular Alloh rasuliga nozil qilgan hududlarni deb, shu bilmasligiga qaramasdan oyatni avvalda ularni ashaddu kufron deb sifatlayapti. O'ta qattiq kofir, o'ta qattiq munofiq deb sifatlayapti. Johillik mana.
Shuning uchun ham bu jaholatga uzr bo'ladi, uzr bo'lmaydi degan masalada yechim mana shu. Ya'ni u o'rganishga ilm bormi, turibdimi, hech kim uni qo'lini boylagani yo'qmi? U dangasaligi, johilligi unga uzr bo'lmaydi, muktasab johillik deyiladi. O'ziga o'zi kasb qilgan johillik ya'ni. Uzr bo'ldi. Hozir qarang mana, nimada uzr bo'lyapti? Masjidga kelib bavul qilib qo'ysa uzr bo'lyapti. Mayli, bu bilan osmon uzr yerga tushmaydi, endi qo'y deyapti Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Ana johil hozir shu muammo shunda-da. Hadisda kelgan bir nuqtani olib umumlashtirib yuborish. Mana qaragin deydi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, johilni inobatga oldi-ku, uzr berdi-ku johilga. Masjidga bavul qilsa ham qo'y teginma dedi-ku deydi. Masjidga bavul qilish kofir emas-ku, masjidga bavul qildi degani. Munofiq bo'ldi degani emas-ku, masjidga bavul qildi degani. Bir paqir suv bilan tuzalyapti mana bu. Bunaqangi juz'iy masalalarda mayli uzr beriladi johilligi. Lekin uni mana bu kufr, shirk ishiga Alloh uzr bermadi yuqorida oyatda. Mayli Rasululloh uzr beryapti, Alloh uzr bermayapti. Qanday qilib jamlaysiz buni desa, majbur ajratasiz. Haligi masalaga dalil demoqchiman-da bu. Kimdir kelib, qayerda bor ajratish kerak haligi usuluddin bilan, ya'ni tavhid masalasi, shirk masalasi bilan. Mana bu masalalarni o'rtasida qayerda farq bor deydi-yu ba'zilar. Mana farq. Ya'ni nimada uzr bo'lyapti, nimada uzr bo'lmayapti jaholati, ya'ni topishga imkon bo'lib turib ilmni. Ular jafokash shunaqangi bir johil qavmida deyapti yani. Ular din ta'limidan uzoqda edi. Fabaynama kana nabiy sollallohu alayhi vasallam fi ashabihi fil masjid nabaviy. Rasululloh masjid nabaviyda ashoblar bilan o'tirganlarida shu arobiy keldi, masjidni bir chetiga bavul qildi keldi. O'yladiki bir sahrodagi joyda o'yladi masjid deb. Unga nisbatan shuda tashqari nima, masjid nima? Donna min annahu kal fulat deyapti. Bir sahrodagi joyda o'yladi masjid deb. Fazu ma fi'luhu ala sahabati, bu fe'li sahobalarga og'ir botdi. Masjid hurmati katta edi ularda, izomiy hurmati emas. Shuning uchun ham qaytarishdi uni shu bavul asnosida yo'q, shu to'xtat deb haligini qaytarishdi. Lekin sohibul xulqul karim Rasululloh sollallohu alayhi vasallam u kishi xushxabar va yengillik bilan jo'natilgandi. Va bu arobiy holatini bilganligi uchun valima ya'lamu min halil arab va johilligini inobatga oldida u sahobalarni qaytardi uni so'kishdan. Nahum an zajri. Nega desa, endi masjidda yana ko'p joylarda ham iflos qilib tashlamasin-da endi. Li alla yulawis buq'atan buq'an kasiratan min al-masjid. Ya'ni haligi endi siydigi tomib chopmasin-da quvib kelayotganini ko'rsa odamlar uni yugurib qolib hamma yoqda rasvo qiladi battar. Va o'ziga ham zarar yetadi. Vali alla yusibahu dararu bi qat'i bawlihi alay. Uni bavlini qirqib o'ziga ham zarar yetadi. Va yakuna ad'a li qabul an-nasihati va ta'limi. Va yana o'sha nasihat va ta'limni qabul qilishga bir chaqiruvchi bo'lsin shuni. Ya'ni bir hikmat bo'lsin deyildi mana, hikmatni shunaqa joyda ishlatildi mana. Endi bizga haligi jaholatga uzr bermaydiganlar, uzr beradiganlar ya'ni. O'zicha qo'y johilda deydiganlar. Qarasangiz masjidga kirgan mo'minga jaholatiga uzr bermaydi. Ko'chadagi mushrikka uzr beradi. Ana sizga buni tarozisi chaparilib ketgan. Masjidga kirgan mo'minni jaholatiga uzr bermaydi. Ya'ni u haligi u mo'min qobil musulmon sifat odam bo'lib yuribdi. Rafiladan qo'ysa unga uzr bermaydi. Olib chiqib qadashgandan olib adashganga solib masjiddan olib chiqib tashlaydi, mezaga ham berib yuboradi. Boshida do'ppi yo'q shu mezaga ham berib yuboradi. Okay, xo'p, endi shu hikmatsizlik qilib shu narsalarni deb tortishib urushib qo'ygani uchun undan-da yomon nafratli odam yo'q unga nisbatan. U masjidga kirgan odamga uzr bermaydi u jaholatiga. Ko'chadagi mushukka uzr beradi. Ana Rasululloh kimga uzr beryapti? Qo'y deyapti, masjidga keldi bu mana. Siysa ham indama endi masjidga deyapti. Masjidga keldi endi chunki bu o'sha nasihatni, ta'limni qabul qilishga yaxshiroq bo'lsin. حينما يعلمه النبي صلى الله عليه وسلم وامرهم ان يطهروا مكان بابل استاذن o'sha sahobalarga buyurdi, ta'lim berdi shunda va unga ta'lim berdilar, sahobalarga amr qildilar uni bavlini makonini tozalashlikni. Ya'ni bir paqir suv bilan quyib tozalansin dedilar. Ma yu'khaz min al-hadis anna al-bawla 'ala al-ard yathuru bi ghamrihi bil-ma. Demak, yerga bavl tiksa, unga o'sha suv bilan ko'mish bilan toza bo'ladi. Ya'ni shuni bavulda bir kum bor edigan darajada suv quyish bilan ustiga toza bo'ladi bavul, yerdi bavul. Uni haligi aytayapti mana la ishtorat naqlu turob min makan ba'da zalik wala qabla. Undan keyin ham, undan oldin ham o'shadagi yerdagi makonni tuproqni ko'chirib tashlash shart emas deyapti. Ya'ni tuproqni olib chiqib haligi endi
olib chiqib tashlash kerak, o'sha yerda bal qilgandan keyin shimib ketdi bu yerga, endi bu degan gap shart emas, deyapti. Yuvishdan oldin, yuvishdan keyin ham. Yer demak o'sha najosat undan ketdimi toza bo'ladi. Hop, endi haligi aytganimiz o'tgan darslarda ham aytdik, bu hozirgi zamonda bu narsa ruxsat bo'lmaydi, qayerdan olishganini bilmaydi odam. Bolachalar masjidga bavul qilib qo'yadi yoki uyga gilamga bavul qilib qo'yadi. Gilam hozir bu. Gilam bu yer emas. Rasululloh buyurgan ekanku, mana arob ish yeganda bir paqir suv quyib yuborishlikdi deydi. Endi u gilam, u yer. Yerni ko'chirib olib chiqib tashlab bo'lmaydi. Bu gilam, uni yuvish kerak. Tagiga to'g'ri qo'yibmi, boshqa qilibmi yuvish kerak uni. Endi u rasul bir paqir suv quyishiga buyurgan. Bular kelib bir stakan suv chan qo'yib, mendil bilan namlab artib qo'yadi uni. Toza bo'ldi deydi shu bilan. U najosatni kengaytirdi, qanaqa toza bo'ladi. Ya'ni tarqatdi battar najosatni atrofiga. Qani bir paqir quysa ham yo'q, bu hozir unaqa qilmayapti. Yoki haligi bolani bavli kubu degan narsaga aldanadi. Biz aytdik-ku, u sut emmagan bo'lsa boshqa gap. Ammo shunda kifoyalanasiz. O'g'il bola bo'lsa o'shanda ham. Sut faqat sut emgan, ovqat yemagan bo'lsa, ya'ni. Ihtiromul masajidi va tathiriha. Demak, masjidlarni ehtirom qilib tozalash kerak. Masjidlarni ehtirom qilib tozalash kerak. Bu haqida maliki hadis bor, buni fazli endi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shu masjid tozalab yuradigan bir cho'ri yoki bir qora qul deyilgan. O'sha odam o'lib qolganda borib sahobalar ko'mib kelsa Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga aytmasdan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam keyin kelib o'shani haligi qani deb so'rab borib go'riga janoza o'qib keladilar. Ya'ni bu demak bir sharafli ish haqiqatdan masjidlarni poklash, tozalash. Lekin haligi gap yo'q. Masjidni tozalash xuruinlar mahridir degan narsa, u narsa hadis sahih emas, sabit emas. 3-chi foyda samahatu xulqi an-nabiy sallallohu alayhi vasallam, rasulullohning xulqlari go'zalligi. Va arobiyga yo'llanma berdilar yumshoqlik bilan. Va linin rifq va yumshoqlik bilan unga yo'llanma berdilar, bavl qilib qo'ygandan keyin. Hatto shu narsa keyin arobiyni shunday gapirtirdiki, mimma ja'alahu yaqul deb. Shu gapni gapirtirishga majbur qildi. Haligi arobiy kelib turib nima degan? Allohumma rahmni va Muhammadan va la tarham ma'ana ahadan degan. Buxoriyda kelgan bu hadis ham Abu Hurayra radhiyallohu anhu. Allohim meni va Muhammadnigina rahm qilgin alayhissalotu vasallam. Va biz bilan boshqa birovni rahm qilmagin degan kelib. Ya'ni Rasulullohgina uni hozir oyasini qildi-da shuning uchun ham. Shuning uchun Rasulullohnigina rahm qilgin deyapti, meni rahm qilgin. Rasululloh ham degan o'g'iz mana shu darajada johildi mana aslida mumkin emas Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga Muhammad deb gapirish. Alloh taolo qaytargan. La taj'alu du'a rasul Rasululloh chaqirishdi, o'zlaring bir-birlaringni chaqirgandek qilib, ya'ni ismi bilan chaqirmanglar degan. Bu johil mana. Boshqani rahm qilma hech kimni deyapti. Rasululloh shuni aytganlar, laqad tahajjarta wasi'an deganlar. Rahmat keng zotni rahmatini toray turib yubording-ku degan. Ya'ni sen bilan men siqqan Allohning rahmatiga sig'may qoladim boshqalar. Bu o'sha johillikdan-da mana shuning uchun ham haligi Allohning rahmatdan yiroq qilishni istab turish. Ya'ni qiziqda bu ich qoralikdan kelib chiqadi. Nimaga erishadiki odam bir odamni masalan Allohning rahmatdan yiroq qilib? Haligi hidoyatni ravo ko'rolmaydi-yu masalan. Odam gohida ba'zilarga yo'q shu odam jahannamga kirsin deb turadi, ya'ni. To'g'ri, agar endi shu darajadagi tog'utga aylanib ketgan, butun musulmonga zarar bergan odam bo'lsa, bu joiz. Haligi Musa alayhisalom Firavunni shunaqa do'ybat qilganlar-ku. Watmis ala qulubihim fala yu'minu hatta yaru al-azab al-alim degan. Qalbini muhrlab tashab ularni iymon ham keltirmasin bular. Alamlik azob, ya'ni qiyomatda jahannamni ko'rmaguncha iymon keltirmasin bular. Ya'ni xohlamaganlar shularni iymon keltirib, shuncha zulm, tog'yon, tog'utlikdan keyin jannatga kirib ketishini. O'ta ketgan shunaqa haddan oshgan tog'utlarga nisbatan shunday qilinadi, to'g'ri. Joiz bu. Lekin endi ba'zilar o'ziga shaxsiy bir nisbatan adovati bor odam, unga yoqmay qolgan odamga nisbatan shu jahannamga qivorgiz kelib turishligi, ya'ni. Bu o'sha johillikdan kelib chiqadi. Alloh rahmatini kengligini tushunmaslikdan. Ha, bu nazarihi sallallohu alayhi vasallam va ma'rifatihi li tabai'in nas. Rasul sallallohu alayhi vasallamni nazarlari uzoqligi va odamlarni tabiatini bilishliklari. Ya'ni inobatga oldi demoqchi, nazari uzoqlik qilib Rasul sallallohu alayhi vasallam shu yerda o'tkir fikr qilib, odamlar tabiatiga qarab muomala qildi.
عند تزاحم المفاسد يرتكب أخفها. Agar zararlar üstüme üst bulup gitse, onu en yengili kılınadı. Yani turptu bir işte zarar turptu bizi karşımızda mesela. Ha, şimdi şunu ilacı yok, bittesini kılışımız gerek. Kaysını kılalımız, en yengilini kılalımız, en kişkinasını. Hani ki kayda bu. Daf'u dararil ekber bi dararil ahaf. Katta zarardı, kişkinin zararı ben daf kılınadı. İlacı yok, ikili yol turptu alırız da, bittesini kılışımız gerek. Kişkinin ağını kılınadı, ilacı yok. Endi bu qoidada gap bo'lishi mumkin emas. Mana hozir hadisda shuni aniq ko'rinib turibdi, ya'ni qanday qilib Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hozir katta zarar daf qilyapti, haligi arobiy endi shu bilan murtad bo'lib ketishi mumkin, shu bilan endi haligi masjidda hamma joyini iflos qilib tashlashi mumkin, o'ziga ham zarar tegishi mumkin. Shu zararlardan chetlanyapti, kichikroq zarar bilan, masjid najas bo'lish zarari bilan. Chunki u bir paqir suv bilan tuzaladi. U bir paqir suv bilan tuzaladi. Kichikroq zararni qilyapti, mayli endi shu season season deyapti, bavul qilsin. Kattaroq zarardan chetlanaylik deyilyapti. Qoida shundan olinyapti, usul. Yuqorida aytganimizdek, usul shu hadisdan olinyapti. Usul qayerdan chiqqan deydiganlarga. Muammo endi buni tatbiqida. Shunaqangi oddiy masalalarga tatbiq qilinayotgan narsalarni olib kelib endi mana tavhid masalalariga ham qo'llayapti hozirgi kunda. Ya'ni haligi saylov masalan. Saylov shirk kufr unda shubha yo'q. Hech qanday buni shirkligida, ya'ni demokratiya, deputatlik, unaqangi narsalar, hukmlar, ya'ni Alloh hukmidan boshqa bilan hukm qilayotgan tuzumlar, siyosatlar, bu narsalar shirk, ya'ni. Xo'p, endi bu shu tuzumlarga saylov berishga fatvo berilyapti. Shu tuzumlarga saylov berishga mana joiz. Chunki hozir shuni qilmasak undan ham battari keladi. Undan ham yomoni keladi. Shu uchun hattoki kofir mamlakatlarda ham masalan Ibn Zayd rahimahulloh shunaqa degan, bu xato, men xato deganim yo'q, uni umuman olganda ahli sunna val jamoa usuldan kelib chiqqan holatda boshqa ulamolar hammasi buni xato degan. Ya'ni hattoki mana Amerikadagi joylarda ham, Amerikadagi hali u musulmonman degan podshoh nari tursin, bir podshoh masalan bor kofir, lekin islomga haligi demokratiya deb ruxsat beradigan kofir. Bir podshoh bor, u ham kofir, lekin diktator. Islomga ruxsat bermaydigan kofir. Demokratiya deb ham islomga ruxsat bermaydi. Haqiqiy haligi dinsiz mutlaqo tog'ut shunaqa. Hop. Egasi ham tog'ut, egasi ham kofir. Unda shubha yo'q hech qanaqa. Lekin shuni haligi birinchisini saylashlik kerak degan. Ibn Saymi shunaqa degan. Birinchisini saylash kerak degan. Kofir-ku, hozir kofir saylaymizmi boshimizga? Ha degan. Nimaga desa, chunki hozir undan zarar keladi degan. Shu qoidani ishlatgan. Hozir katta zarar turibdi, sen shuni kichkina zarar bilan daf qilishing kerak degan. Xo'p, endi to'g'rimi shu? Yo'q, noto'g'ri bu gap. Kim aytgan bo'lsa ham noto'g'ri bu gap. Nimaga desa, chunki biz aytdik-ku, eng katta foyda tavhid u. Eng katta zarar bu shirk bu. Kufr. Hech qachon bu unaqangi tavhid va shirk, ya'ni dinning o'zi asosi bo'lgan narsada katta edi, kichkina edi qilib o'tirilmaydi. U aniq u. Kim aytdi o'zi tavhid zarar deb? Qanaqa gap chiqyapti buni ortidan? Kim aytdi tavhid zarar deb, ya'ni uni daf qilish kerak kichikroq narsa bilan, kufr bilan deb, ya'ni. Keyin u hukm berish, ya'ni hokimni saylash Allohning mulki. Alloh taolo oyatda aytib qo'yibdi buni. Tu'til mulka man tasha va tanzi'ul mulka mimman tasha degan. Va tu'izzu man tasha va tuzillu man tasha biyadikal khayr degan. Mulkni sen xohlagan odamingga berasan. Xohlaganingdan olib qo'yasan. Xohlaganingni aziz qilasan, xohlaganingni xor qilasan deb qo'yibdi buni. Mulkni Alloh beradi. Bizni saylovimiz ham bermaydi, ovozimiz ham bermaydi. Mulkni Alloh beradi. Shuning uchun ko'rib turibsiz mana. 80% xalq saylagan taqdirda ham bir tepa yo'qotib yuboryapti mana. Alloh beryapti mulkni, Alloh olib qo'yapti. Odamlar og'zi ochib qolaveryapti, sayladim men deb. U qanaqa qilib Allohning mulkiga bo'lgan qo'lida bo'lgan mulkiga endi siz Allohga kufr keltirib, shirk keltirib, shuni qilmasak bo'lmaydi deb berishib bo'linadi. La yunalu ma indalloh illa bi to'atihi degan shu. Alloh huzuridagi narsaga Allohga to'at bilan erishiladi. Allohga to'at qilish bilangina erishiladi. Keyin o'zi
Hazır biz ikide zarar turganda şunu kattasını kişi gibi bilen daf kılışımız gerekti gende bir mesela şunu oluşumuz gerek ki halal yol yok busa. Halal yol yok busa. Halal yol tursa başka şeriatta cüzet birilgen yol tursa hiç kim o senin şunu kılışın gerek bir de haram ne demeydi? Mesela o şeyde sizge saylamaslık ki imkan busa. Ve uzingiz o şeyden çıkıp geçişiz ki imkan busa. Hiç kim yurda hali o ikide zarar durup dedi bayt olmaydı. Şeriatta şunun için hicret var. Şunun için şeriatta cihat var. Ona kadar narsalar yani o ikide zarar diyen narsalar hali olup olmaydı yani bizden yani. En kâmi de sükut. Dim dururlar mı? Bilmiyorum ben yani. Çünkü eğer uzun hareket ayetilgendek ona demokratik devlet bulsa o adamları da mecburlamaydı yani sayılaştaylamazlık ki. Hayır, ne kadar? Hala sayılam, hala sayılama değil. Ne gerek yani sayılamadı bunu. Adam küfür göz başını tıkıp yani. Kıskası bu mesele tavhidde işletilmeydi. Tavhid uzun payda o. Hiç kaçın onu zarar deyip daf kılınmaydı. Aynen şu için bana Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sahabeler Mekke'de aziyet çekti. Ölürken hüttü şu teklifle teklif kılın yendi. İndeme biz gibi edelim senin indemeyimiz. Ya şunu da Resulü sallallahu aleyhi ve sellem zarar deyip şunu ölürdü müşriklerine indemeyi yürüp kafirlerdi kafir demeyi yürüp ölürdü ol hasneye indemeyi yürüp küçük zarar deyip sükut kılıp çünkü ibazı bir din davat kısa çünkü ibazı din niyet kısa buladı demedik hiç kaçan. Kaçan bu gepler kim çıktı? Medine'de. Yani asos uz tavhid ayakı turgenden kiyin ki ben ona kadar meseleler, cüz'i meselelerde yukarıdaki kaidelerde işletilini yaptı yani. Ha, şimdi Müslüman bu seyem hüttü şuna ka. Yani Müslüman bu seyem de yani. Müslüman iddia akıl edigen. Yani. Potçak bu seyem yani. Demokrat mesela. Kanun bilen başkarı yaptı. Müslümanlığı da daha hakikani bilen berber o şey nizam o şey nizam demokratik küfür nizam bir de onun yok sat bu meydik işte yani zarar şunu kıması gibi yaman bulat yani. Hop demek şu mafsidatlar izdiham bugün payette onu yengili kılınadı de yaptı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bavulunu bana tuldurışı gibi kuy verdiler de yaptı. Çünkü onu ortadan şu zararlar kip çıkardı. Onu şu kırk kılıç bilen de yaptı. Ennel bu'da anin nas vel mudun yusebbibul cefa'a vel cahla. Yukarıda aytganimizdek odamlar va shaharlardan uzoqda yashash odamlarga jafo, qo'pollik ya'ni va johillik sabab bo'ladi. Arrifq bi ta'limil jahil, johilga ta'lim berishda yumshoqlik bilan ta'lim berish kerakligi deyapti. Al hadisu sabi' va 20. 27-chi hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu'dan keladi. Qala ushaytla sami'tu Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yaqul al fitratu khamsun. Fitrat 5ta narsa dedilar. Al xitan. Hop bu mavzu uzun eken şurada toxtaymız inşallah.